Topganim birodar. Hammasi o'chirib tashlang. O'zimiz. Yaxshi. Hamma tayyormi? Yordam berasizlarmi endi o'zim yetmasa? Assalomu alaykum Qashqadaryo! Yakkabog' tumani G'urjob qishlog'iga yangi Kobul muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Ma'rufjon akamiz musofirchilikka borib, akam bo'lasiz o'yiniga ishtirok qilib, yangi niyat bilan bilet olgan ekanlar. Mana moshin chiqyapti, otajonimga, dadajonimga, onajonimga sovg'a qilaman degan. Bu qani bu? Bu yoqqa keling. Keling. Kuniza bilan yuribman-ku. Mana bu kaliti. Kalitni bitta ko'taring. Ko'tar, ko'tar. Moshin qo'llovsin. Nima bo'lsin bu moshin? Rahmat, qulluq. Qani obunachilarimizga, xalqqa tilaklaringiz bo'lsa aytasiz. Tilagimiz shu, hamma yigitlarni omadini bersin. Sizlarga ham ishlaringizga omad. Mana hech kim ishonmadi, mana haqiqat. Ishon, hoji Ha, endi ishonib turibdi. Haftadan ishonmayapti. Ko'p moshin olib kelganmiz. Qashqadaryo Shahrisabzga ko'p moshin olib kelib berganmiz. Iloyim hammaning xonadoniga shunaqa xursandchilik bersin. O'zim iloyim. Hammalariga niyat qilib kelgan, havas qilganlarga iloyim hammaga shunaqa moshinlar nasib qilsin. Chaqiring, onajonni chaqiring. Uni olib keling. Xudo qil chaqir momani ham, momani. Yana bitta Han to'nlarni olib Yana siz nima deysiz? Aytang, bir nima deysiz? to'nlarni qiydirib nima qilib Hali shoshmang to'g'ri. Bersin, baxtini bersin, sog'ligini bersin. Sizlarga ham ishlaringizga omad hammalarga. Hammaga shunday kunlar Kidayapsanlar. Hammalar. Ey, qarsam bitta. Qarsam bitta. Hech kalik turmadi. Ha, Hech nima. Kalik turmadi. Bilet olganlar rozi bo'lsin. Ey, qarsam olsin. Mana bu yoqqa. Boshimni chaqiring. Yaxshimisiz, Alisher? Qarang. Moshinni ko'rdingizmi? Bila borib keldik. Moshina muborak bo'lsin. Dadangizga nima deysiz? Rahmat. Moshinchangiz xushromi zo'rmi? Ma'qul bo'ldimi sizga? Ularga berasiz moshinani bermaysizmi? Katta bo'lsangiz dadangizga moshina olib berasiz. Beradi. Muborak bo'lsin sizga ham moshina. Muborak bo'lsin. Aka, keling, keling, sizga ham bir so'z.